Assalomu alaykum aziz obunachilar. Bugun men sizlarga hovlimdagi bog'dan bir lavha ko'rsatmoqchiman. Ularni ko'rganimda bahri dilim ochiladi. Bu gullar ko'p yillik bo'lib, nomi xalq tilida kuchuk gul shamshotlari bor. Ranglari esa har xil bo'ladi. Ko'rishingiz mumkin, bog'imda qizil, oq, sariq, pushti rangdagilarni ko'ryapmiz. Orasida endigina ochilayotgan atirgul ham bor. Tez kunlarda ularni ham ochilganini ko'rishimiz mumkin. Gullar shunchaki o'simlik emas, ular tabiatning bizga bergan eng go'zal tabassumidir. Mening gulzorim bu nafaqat mehnatim mahsuli, balki oilamizga quvonch va xotirjamlik ulashuvchi go'zallik maskandir. Har safar hovliga chiqqanimda bu rang-barang dunyo menga hayot naqadar go'zal ekanligini eslatib turaveradi. Ushbu lavhada sizga ozgina bo'lsa ham bahoriy kayfiyat ulashgan bo'lsam, xursandman. Ko'rishguncha xayr.